Assalomu alaykum azizlar, bormisiz, omonmisiz? Assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar, qadrli yurtdoshlar. Azizlar, o'lkamizda bahor fasli, barchangizga bahoriy kayfiyat tilagan holda dasturimizni boshlaymiz. Bizni dasturimizni kuzatishni sizga tavsiya etamiz. Nega deysizmi? Chunki dasturimizda siz azizlarimiz uchun bir-biridan qiziqarli suhbatlar va dilkash taronalar hozirlab qo'yilgan. Shunday ekan, ekraningiz qarshisidan uzoqlashmang. Demak, biz boshladik. Anvar, keling sozlar haqida gaplashamiz. Biror bir chalg'u sozini chalishni bilasizmi? Masalan, men dutorni yaxshi chalaman. Men tambur sozini yaxshi chalaman. Ustozimiz Abdulla Umarovdan o'zbek mumtoz o'sha milliy asboblardan tambur sozini chalib, o'rganib, hozirda ham ijro qilib kelaman. Gapingiz isboti bilan bo'lsin desam, lekin hozirgi paytda cholg'u asbobi yo'qligi uchun mayli, isbot talab qilmayman sizdan va bizda bir mehmon bor. Rus, arab, fors musiqasini juda ham mohirlik bilan ijro etadigan sozandani bugun taklif etganmiz. Demak, kutib olamiz Sharqona sozanda Abdulaziz Zokirov. Marhamat. Assalomu alaykum Abdulaziz aka, xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ldi. Sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Rahmat, rahmat. Abdulaziz aka, sizni mana shu cholg'u asbobi bilan ko'p ko'raman. Ijtimoiy tarmoqlarda kuzatamanmi, Oynay jahon orqali kuzatamanmi, mana shu cholg'u asbobida juda ham ko'p ko'raman. Lekin meni bilishimcha siz bu cholg'u asbobidan boshqa cholg'u asboblarini ham, turli cholg'u asboblarini ham chalishni bilasiz. Qanday cholg'u asboblarini yana mohirlik bilan chalasiz? Xullas, nima deydi? Nima ijro etmagansiz degan savol bo'lsa to'g'ri bo'lardi. Albatta. Hamma cholg'ularni ijro etishga harakat qilganmiz qo'ldan kelgancha. Endi skripka cholg'usi, g'ijjak cholg'usi, bularning barchasida notasi yo'q. Demak, rubobda, tamburda hammasi hali belgilanganku bizda yo'q. Nima deydi? Birdaniga silliqqina dasta xolos. Bilaman, bunda juda ham kuchli eshitish qobiliyati talab etiladi. Murakkab cholg'u sozlaridan biri hisoblanadi. Hali murakkabini o'rgansangiz, qolganlari oson. Hech narsa emas. Hech narsa emas. Aha. Abdulaziz aka, mana shu skripka sozini ilk bora qaysi maktabdan tahsil olgansiz? Ustozlaringiz haqida gapirib o'tsangiz. Xo'sh, biz ochiq oydin ochiqlik kiritadigan bo'lsak, men skripkachi emasman. Aha, qaysi cholg'u asbobida o'qigansiz? Xalq cholg'u bo'limida g'ijjak cholg'usini ijro etib, tahsil olib, birinchi o'sha Gili nomli ixtisoslashgan musiqa maktabida, so'ngra O'zbekiston davlat konservatoriyasida g'ijjak cholg'usida tahsil olganman. G'ijjak bilan skripka o'rtasida qanday bog'liq jihatlari bor? Bog'liqligi oilasi bitta. Oilasi bitta, xo'sh. Oilasi bitta, ko'rinishi har xil. Aha. Insonlardan ham shu-yu. Masalan, oilasi bitta lekin. Bu ham faqat shu nima deydi, bunga ustoz ko'rmadik. Shunchaki bir-biriga yaqin bo'lgani uchun o'zimiz havas bilan qiziqib o'tib ketdik. Hozirgi yakkaxon ijrochi ijro qilayotgan asarlarim skripka aniqroq aytadigan bo'lsak, elektron skripkada faoliyatimizni yuritamiz. Qaysi mamlakatlarda ijodiy safarlarda borgansiz? Yoki qaysi mamlakatlarda bo'lmagansiz desam ekan? Savolimni to'g'irlab qo'ymasingizdan oldin? Yo'q, savolingiz to'g'ri bo'ldi. Ko'p millatlarda asarlarini, o'sha xalqona asarlarini, ohanglarni ijro etamiz, lekin afsuski juda kam tashqariga chiqqanda. Aha, aha. Sababi hozir ancha yillardan beri O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligida Madaniyat saroyida ish faoliyatimni yuritaman. Vazirlik tomonidan bizga taklif kelgandi, Hindiston safariga 2019 yil dekabr oylarida ijodiy safarga borib keldik. Nechta mualliflik asarlaringiz bor? Endi yuqorida aytdim, nima ish qilmagansiz deb savol berdingizmi? Men o'zi bastakorlik ham qilganman, joy kelsa she'r ham yozganman. Ko'p qirrali ijodkor. Qo'shiq ham kuylaganmisiz? Ko'p qirrali ijodkor sifatida. Hozir buni sizdan isbotini talab qilaman. Men juda ham isbotni talab qilishni yaxshi ko'raman. Hozir qo'shiqda men yordam berib turaman sizga. Yordam berasizmi? Yaxshi.
Endi hozir bir sharqona sozanda deb aytdingiz. Ana men maqom sozandasi emasman. Klassik sozanda ham emasman, lekin hammasidan xabarim bo'lgani uchun men o'rtalikni tanlaganman. Hamma cholg'us klassik sozandalarning egasi bor, maqom sozandalar egasi bor. Shu o'rtalikni tanlab sharqona sozanda nomini egallab oldik va shu sharq o'zbek aralash qilib ozgina ijro etib beraman. Mayli. Marhamat. Dedi. Toza o'zbekcha emas. Sal o'sha sharq ohanglari qo'shib ijro etganda o'zimi nimani uslubim. Bilasiz. O'zingizning uslubingiz, o'zingiz yaratgan musiqa. Masalan, yana bitta mana haqiqiy sharqona ohangdan bo'lsa, masalan. Abdulaziz aka, odatda ijodkor inson uchun ilhom degan narsa kelish kerak. Sizga ilhom qaysi paytda keladi? Qaysi paytda sozni qo'lingizga olib, mazza qilib chalasiz yoki har doim ham chalib ketasiz? Shu ilhom akaning kelishi qiyin-da, har xil to'satdan keladi, tasodifan keladi. Uyqusiragan paytingizda kelib qoladi, tong sahar kelib qoladi. Xullas, izlab yuribmiz. Kep qo'yganda nimadir ijod qilib qo'yamiz. Shu. Ijro uchun katta rahmat Abdulaziz aka. Ijodda yana nima yangiliklar bor? Ijodda ko'p yangilik. Endi qay birini aytishga dasturimiz yetmaydi. Men endi mana yuqorida o'tgan yil hammamizga og'ir yil keldi, xabarlar bor. Pandemiya. Pandemiya. Nima dedi? Hamma nima qilishni o'zi bilmadi. Biz ham alamizni cholg'udan olamiz, xursandchiligimizni cholg'udan olamiz, hammasi narsani cholg'udan olamiz, cholg'uda beramiz. Shuna qilib do'stlarimiz bilan onlayn videolar qilib, hamma key do'stim, sen bilan bitta duet qo'yaylik, deb materialni jo'nataman cholib, musiqani u ustiga chalib jo'nataman. Men shu telefonda o'zida hammasini karantin paytidagi videolarim nima chiqargan bo'lsa, hammasini telefon ustasi ham bo'lib ketdim. Shu montaj qilmadim, shu montajni ham ustasi bo'lib ketdim. Telefonni o'zida videolar yig'ib, mayli ijtimoiy tarmoq orqali bo'lsa ham, o'sha yaqinlarimizga, muxlislarimizga yetkizdik. Juda ko'p asarlar, do'stlarimiz bilan ko'p asarlarni sayqal berib, xalqimizga yetkizdik. O'zingiz mazza qilib ijro etadigan kuyingiz qaysi kuy?
kuylar juda ko'p. Bittasini ajrata olmaysiz. Demak, hammasini jon dilingiz bilan ijro etasiz. Ha, harakat qilasiz. Endi o'zingiz mazza qilmasangiz, tinglovchi mazza qilmaydi. Shuning uchun oldin o'zim mazza qilishim kerak. Qayta-qayta masalan, eng mazza qiladigan paytim aytaman. Shuni eshikni qulayman, kompyuterni yoqamanda. Bolajonlar xalaqit qilmaslik uchun eshikni qulab olamanda. Hali dunyo bo'yicha hali talantlarda chiqishlari bor-ku. Zo'r ijrochi, musiqachilar, farqi yo'q, nima bo'lishdan qat'i. Shularni baland qilib qo'yib, shundan rohat olaman, mazza qilaman. Farzandlaringiz ham musiqaga qiziqishadimi? Bitta qizchamiz bor. Sabina xon, Layza xon. 7 yoshda, 4 yoshdalar. Endi maktabga chiqdilar. Baxtli qiz bo'lishsin. Ularni qiziqishi umuman qiziqishi zo'r. Qiziqishi bormi? Bor, bor. Hali xondan nima u talant tayyor. Hali men tekshirib turaman-da ondan. Xarsaga orqali nimadir ashina bilan hali hatto o'sha musiqalarimni ham tanishadi. Hali ayrim ko'rsatuvlarda, biror joyda ijtimoiy tarmoqdami o'sha shu musiqamdan foydalanishadi, u ochiq oyna. Butun O'zbekiston bo'yicha raqs ansambllarini repertuarda mani musiqalarim joy olgan. Garchi o'zimni yaxshi tanishmasa ham joy olgan. O'zim oldimda ham ijro etib ketishadi, lekin o'zimni tanishadi. Lekin qizlarim shu paytda alam qiladimi? Yo'q, yo'q. Men xursand bo'laman, chunki musiqalarimiz o'sha o'zimiz bora olmagan joyimizga yetib borib, jarang sochib turibdi. O'sha qizim tanib qoladi, sizni musiqangizni ishlatib qo'yadi. Xursand bo'lasiz albatta. Abdulaziz aka, shu sohada mana ishlab faoliyat olib boryapsiz. Baribir o'zingizga yarasha shogirdlar chiqargan bo'lsangiz kerak. Xo'p. Endi har bir jabhada dedim, har bir sohada ikki xil odam bo'ladi. Biri nazariyotchi, biri amaliyotchi. Nazariyotchi yaxshi dars bera oladi, amalda unchalik ko'rsata olmaydi. Biz endi bilmayman, amaliyotchimizmi, ijod qilib ko'rsatdik, lekin dars berish qo'limizdan kelmaydi, lekin bitta narsaki, o'sha dars berayotgan bolalar amaliyotchiga qiziqadi. Bu tarozini kipalasiz. Shuning uchun ijtimoiy tarmoq orqalimi, telefon orqali, SMS orqalimi ko'rishgandanmi, hatto da tadbirdami kelib, ustoz, shogird siz bo'ladigan narsalar juda ko'p bo'lgan. Lekin xursand bo'lasiz. Albatta, xo'p, xo'p deyman, lekin shogird deb ayta olmayman, chunki men ustoz emasman, lekin xursand bo'laman. Bu ham bitta nima deydi? Buni tasvirlab bera olmaydigan xursandchilikda bu. San'atdan ko'pchilik san'atkorlarimizdan so'raganimizda san'atdan baxt topdim deyishadi. Siz san'atdan nimalarni topdingiz? San'atdanmi? Qidirmoqdaman. Shu baxt qatta ekan, qidirmoqdaman. Ilhomda akasida u baxt. O'sha qidirib yuribman, bir kun topaman. Abdulaziz aka, musiqa insonga qanday ruhiyat olib kiradi va inson tarbiyasida qanday ahamiyati bor? Ahamiyati juda katta. O'sha aytdim yuqorida, talpinganlar ko'p. O'shalar ichida san'atga aloqasi yo'q insonlar ham ko'pdi. O'sha masalan, kelib o'g'limni sizga shogirdlikka beraman, qatta dars anaqa ta'lim berasizmi? Ta'lim bermayman men. Yakkaxon ijrochiman deymanda, misol shuni talpinishni o'zi katta yutuq. Nima uchun? Bolajonlar, kelajak avlodlar musiqa bilan katta bo'lishi kerak. U musiqachi bo'lish shart emas. Musiqada katta bo'lsa, undan yomonlik chiqmaydi. Madaniyat bo'ladi, estetika bo'ladi, nima deydi? Ma'naviyat bo'ladi birinchi navbatda, o'zini tutishi va farqlab olishi biladi. San'at kim yaxshi, kim yomon, kim shunda undan yomon inson chiqmasligi aniq. 99%, ya'ni 1% olib qo'yamiz, bilib bo'lmaydi. 99% undan yomon odam chiqmaydi. Shu uchun. Farzandlaringizni ham san'at sohasida ketishini xohlarmidingiz? Farzandlarimizni san'at sohasiga qiziqtirib boryamiz. Masalan, o'shuning ham bolalar jamoasi bulbulcha ansambliga borib turishadi, misol. O'zi bor shunday ham. Yuqorida aytdim-ku, uni nima bo'lish shart emas, san'atkor bo'lish shart emas. San'atda katta bo'lish kerak. San'atkor bo'laman desa-chi? U o'zlarini xohishlari. Demak, qarshilik bildirmaysiz. Yo'q. Kelajakda endi bitta narsa, majburlab san'atga tiqib bo'lmaydi, majburlab san'atdan ushlab qolinmaydi. Aha. Yaxshi. Abdulaziz aka, juda ham maroqli suhbat qurdik.
Tashrif uchun sizga kattakon rahmat. Keyingi dasturlarimizda yana sizni kutib qolamiz, lekin bizga bir chiroyli tarona ijro etib berishingiz kerak. Qanday tarona ijro etmoqchisiz? Eshitolas. Xo'p bo'ladi. Rahmat, yashang. Salomat bo'ling. Mazza qildinglar-ku. Rahmat. Rahmat sizga. Muhabbatxon, kayfiyatlar qalay? Juda ham yaxshi, chunki juda ham maroqli suhbat kutilyapti oldinda. Bo'lmasam, mehmonimizni taklif qilamiz. Nihol davlat mukofoti sovrindori, Alisher Navoiy nomidagi akademik katta teatr opera solisti Umid İsrailov. Marhamat. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Marhamat. Rahmat. Sizni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Xursandman, sog' bo'ling. Opera bilamizki, juda ham bir mehnat qiladigan, yuqori iste'dod talab etadigan san'at turlaridan biri. Umuman, opera san'atiga nima uchun qiziqqansiz? Biz maqomlarimizga yoki estrada janriga qiziqmasdan operaga nima sababdan qiziqqansiz? To'g'ri savol berdingiz, chunki ko'pchilikni qiziqtiradi bu savol. O'zbekistonda o'zbek bo'lib turib, nimaga operaga, nimaga maqom san'atiga qiziqmayman dedi. Boshidan to'g'ri aytdingiz, opera degani bu mehnat degani. Mehnat. Mehnat degan ma'noni ham bildiradi o'zi. Opera san'ati bu qo'shiqchilik san'atining qiroli hisoblanadi. Endi to'g'ri yoshligimizdan biz baribir qonimizda o'zbek musiqasi, masalan, men yoshligimda Botir Zokirov juda ham muxlisi bo'lganman. Onam chunki Botir Zokirov juda ham yaxshi ko'radilar qo'shiqlarini. Yoshligimdan Botir Zokirov qo'shiqlarini ijro etdim. Tavakkal Qodirovning qo'shiqlarini ijro etib katta bo'lganmiz. Keyin men o'zim Qo'qonliman. Qo'qonda bizda mahallamizda san'at kolleji bo'lgan. Chunki Farg'onada ham bor san'at kolleji, Qo'qonda ham bor. Endi meni Farg'onaga yuborishmagan, chunki yonimizda kollej bo'lib turib, endi Farg'onaga borasan, Farg'ona bizdan 100 km uzoqlik bo'ladi. Shuning uchun kollejga bordim, shu an'anaviy xonandalikka hujjat topshirishga. Borsam, o'sha yili an'anaviy xonandalikda oxirgi kurslar o'qiyaptikan, lekin akademik xonandalik ochilgan, ya'ni shu opera san'ati. Menga aytishdiki, shu an'anaviy ijrochilikni xohlaydi to'g'ri endi o'zbekmiz an'anaviy ijrochilik lekin saman shu akademik xonandalik yo'nalishini tanlagin shu opera yo'nalishini ovozing ochiladi keyin ovozing ochilgandan keyin xohlasang an'anaviy ijroni ayt xohlasang estrada aytgin xohlaganingni aytaverasan chunki akademik xonandalik orqali nafas yo'llari qo'yiladi o'shanda mukammal xonanda bo'lasan deyishdi keyin man judayam qiziqdimda kirdim shu akademik xonandalik yo'nalishiga ustozim Shukurjon Maratovdan tahsil oldim. Shu juda qiyin bo'ldi. Chunki bizga yod narsa baribir.
tiliyam yod, yo'nalishiyam yod narsa, juda qiyin bo'ldi. Baribir orada an'anaviy ijrochilik qo'shiqlarini ijro etdim. Uncha maqom ijro etmasam ham, ustoz san'atkorlar Sheral Jo'rayev qo'shiqlarini ijro etardik. Shu Botizog'i Tag'i Qodir tashvilarini ijro etardik. Ovozimiz keyin mutatsiyaga o'tgandan keyin, keyin ustozim ozgina cheklov qo'ydilar, ovozingni ehtiyot qilgin deb. Chunki konservatoriyaga o'qishga kirishim kerak edi. Konservatoriyaga o'qish kirish paytida ham men aytdim, akademik xonalar edi, baribir yuragidan joy olgan yo'q-da anaqangi. Demak, baribir yuragingizni bir chetida tub-tubida turibdi hali ham o'zimizni o'zbek estradamiz, o'zbek milliy qo'shiqlarimiz. Shu men aytdim, konservatoriyaga kirishda ham men aytdim, akademik xonalarmi, maqommi? Keyin maqomiga topshiraman dedim. Kelsam joy hujjatlar ko'p topshirilgan maqomga. Men maqomchi bo'lmaganman, kollejda akademik xonanda o'qiganman. Men to'g'ri kira olmayman. Undan ko'ra akademik xonandagi topshiraman dedim. Topshirdim. Xudoga shukr, o'qishga kirdik. O'zbekiston xalq artisti ustozimiz Ismoil Jalilov qo'llariga tushdim. Juda ham xursand bo'laman taqdirdi bu nimasidan, chunki bu insondan tahsil olganimdan, shu insonning maktabini olganimdan juda ham xursand bo'laman. Hozirgacha aytadi, o'sha boshida olingan o'sha bilimimiz orqali hozirgacha biz davom etyapmiz. Bizga ustozimiz to'g'ri bilim berganlar, o'sha maktab orqali hozirgacha mana o'sha opera yo'nalishida ijro etib kelyapmiz. Demak, opera xonandaligiga tasodifan kelib qolib, tasodifan kirib, yuqori natijalarga erishgansiz. Demak, aynan opera xonandasi bo'laman. Yo, unaqa deb o'ylamagan. Keyin shu Ismoil Jalilov, Ismoil akaning qo'llarida tahsil olgandan keyin menda juda ham muhabbat kuchli bo'ldi operaga. U kishi endi biz birinchi o'zbek opera xonandalaridan, o'sha Rossiyada Bolshoy teatr deydi, katta opera teatrida birinchi o'zbek opera xonandasi bo'lganlar ular. Shu teatrda ishlaganlar, o'sha yerda bilim olganlar, ularning ustozlari ham juda buyuk xonandalar bo'lgan, opera xonandalari. Ularning maktabidan o'tib bizga yetib keldi. Menga juda qiziq narsalar aytib berardilar, meni qiziqtirardilar. Masalan, boshida shunaqa bo'lgan, men shu kirganman, sen Ismoil Jalilovni o'qiysan deydi. Shu kirsam, men seni olmayman dedi. Menda ikkita o'quvchi yetadi, men ko'p chet safarlarda yuraman, meni ishim ko'p, men ikkita o'quvchi yetadi, shu ikkita o'quvchini zo'r chiqaraman, san menga ortiqchasan deyishdi. Ham bitta ishni ko'ring dedim. Atelib xursand bo'ldim sizga tushganimdan, ishni ko'ring, deb kir deyishdi. Ularni ustozlari Muqaddis Nishon Mirzayev ustozlari ham dars berardilar o'sha paytda, 80 dan oshiq edi yoshlari o'sha paytda. Hozirdan 90 dan o'tdilar, ular ham umrlari uzoq bo'lsin. Shunda pianinoga o'tirdilar, ovoz sozlashga. Mashqni boshladilar. Bizda shunaqa bariton bo'lganman, keyin hozir tenorga o'tdim. Baritonlikda o'sha re notasidan ovozni yopishni boshladim-da. Xuddi professionallarga o'xshab ketdi-da. Shunda to'xtatdilar-da, pianinoni chiqib ketdilar-da xonada. Ustozni chaqirib keldilar, ustozlar Rizayev, Muqaddis Nishonov. Keyin olib kirdilar-da, mana bolam bitta eshitib ko'ring, eshitdi. Bo'ldi, seni olaman, sen o'qiysan mana dedilar. Keyin shu o'qishni davom ettirdik, qiziqishim juda ko'p bo'ldi. O'sha filarmoniyada rahbarlik qilgan paytlardan o'shga borardim, bironta notada kamchilik bo'lsa telefon qilardim, juda ham bezor qilib yubordim-da domlani xullas. Oxiri keyin shu tanlovlarga tayyorladilar, o'sha 2009-yili Nihol mukofotini oldim. Shu Nihol mukofotini olgandan keyin menda juda ko'p eshiklar ochildi. Mas'uliyatlarim katta bo'ldi, chunki Nihol mukofotini oldi Ismoil Jalilov shogirdi. Endi qani nima ko'rsatarkin, nima qo'ldan kelarkin deydi. Ertaga masalan shu yo'nalishda shu ariyani yoki operani yaxshi ijro etolmasam, bu Nihol mukofotini qayerdan olgan deydi Ismoil Jalilov shogird deydi boshqa. Chunki ustozni nomi bor, Nihol mukofotini olganman. Keyin juda ham qattiq ishlashni boshladim va orada bariton bo'lganman, ovozim mutasa asar yetib kelmagan ekan, ovozimni orada bir yo'qotib qo'ydim. Keyin tenorga o'tdim, tenor ovoziga. Bilsiz, operada shu umuman ovozlar tenor, bariton, bas bo'ladi, shular ham o'zi yo'nalishga bo'linib ketadi. Tenorga o'tdim va barcha baritondagi ijro etgan asarlarimni tashladimda, tenordan boshidan noldan boshladim. Ustozim shu ko'mak berdilar, shu yarim yillarcha ovozimni umuman yo'qotib qo'ydim, sahnaga chiqishga ham qo'rqib qoldim hatto. Keyin yana ham ko'proq ishlash boshlandi, chunki mukofot olganmiz, yana oldinda hali ko'kslar turibdi, mas'uliyat. Hali yoshman, yosh bo'lib turib ovozimni yo'qotdim. Asl qo'rqib ana qilib, keyin yo'q, xudoga shukr, keyin ovoz tiklab, undan keyin juda ko'p konkurslarga bordim. Deyarli barcha bo'lgan konkurslarimda laureat bo'lib keldim. Unutmani ko'p takrorlayapsiz.
mutatsiya jarayoni. Bu mutatsiya jarayonida hozir mana sizni ko'rib turgan yosh xonandalarimiz bo'lishi mumkin. Mutatsiya jarayonida ovozni qanday qilib asrash kerak? Mutatsiya jarayonida albatta. Endi hammada har xil bo'ladi-da. Masalan, menda 3 yoshdan boshlanadi. Endi ko'pincha shu 16 yoshdan 15 yoshdan boshlanishi mumkin. Ba'zi birlarda 27, 28 yoshgacha ham bo'lishi mumkin. 27 yoshda lekin eshitmagan ekanman. Shunaqa ham bo'lishi mumkin. Chunki masalan, men o'zimdan bitta qiyos, men o'zimni 24 yoshdan mutatsiya boshlangan. Men o'zi bilardim tenorligimni, bari qo'rqib turardim. Chunki tenor ovoz faqat tepa notalar, yuqori notalar oladi, juda qiyin bo'ladi. Shuning uchun ozgina shu ham balki yaxshi deb o'ylayman. Shuncha tepa notalar olmasdan baritonda yurib o'zimni asrab ovozimni keyin o'tganimdan bu ham yaxshi deb o'ylayman. Kun davomida iqtisod shug'ullanasiz o'z ustingizda. Shu kun davomida ertalab uyqudan turgandan boshlab shu butun dunyoga mashhur Luciano Pavarotti, ularning ustozlari bo'lgan Franco Carellilar, ularni eshitaman. Keyin nafas mashqlari bor. Endi oilali bo'lgandan keyin yosh bolalarimiz bor, qiyin bo'lib qoladi. Bir pet bola xalaq beradi. Bo'lmasa men nafas mashqlarim bor. O'zimni ayolim ham pianino chaladilar. Birgalasi darslar qilardi. Oldin ko'p partiyalarni tez-tez yodlab olardim. Endi bolalar tug'ilgandan keyin ko'proq endi teatrda bo'ldi. Oldin uyda sharoitida ham qilardim. Shu mashqlarim oldin ertalabdan kechgacha bo'lardi. Hozir endi baribir bola tarbiyasi bog'chaga bor, olib kel, ovqat tayyorlash, shu har xil nimalar bilan baribir ana qilib qoladi. Ijodkorlar oilasi ekansiz. Demak, bu qanchalik yaxshi sizga? Bu yaxshiligi nimada? Endi plus va minus tomonlarini? Yo'q, plus tomoni ko'proq bo'ladi, chunki ijodkor oilasi bo'lgandan keyin sizni tushunadi. Masalan, tarixda Delmonika degan aristokrat bitta opera xonandasi bo'lgan. Uni ayoli ham shu opera xonandasi bo'lishni xohlagan, ya qo'shiqchi bo'lgan, lekin shu eri uchun hammasidan voz kechganda mana shu opera xonandasi eri uchun hammasiga tayyor bo'lgan, shu ovozini saqlash, boshqa qilish hammasi tepasida turganda, endi mani ayolim ham shu fortepianoda chaladi, birgalikda dars qilamiz. Qaysidir notalarim o'xshamasa aytadi, masalan, ishxonadagilar boshqacha aytsa, bu masalan, haqiqatdan yuragi yaqin olib aytishi mumkin. Mana joyida notasi sal bosishib qoldi, mana shuni ishlash kerak deydi, yoki mana bu partiyani aytmay turasizmikan, ozgina ovozingizga ta'sir qilyapti, mana buni aytib turasizmikan degan maslahatlar bo'ladi. Sahnada ham masalan, partnyorlar bilan ishlashimizda ham mana rash degan narsalar bo'ladi. Demak, bu minus tomonlari. Yo'q, bular tushunadi-da baribir. Ozgina nima qilib qo'yadi, lekin baribir tushunadi. Aktyor, baribir opera xonandasi bu ham aktyor hisoblanadi. Shu bitta voqeani ham ijro etadi, ham o'sha rolini ijro etadi-da. Shu tomonda. Umid aka, mana yuqorida ta'kidlab o'tdingiz, Botir Zokirovni qo'shiqlardan sevib ijro etaman dedingiz. Qaysi qo'shiqlarni mazza qilib ijro etasiz? Bu ijodkor har bitta qo'shiq ustida bular kompozitor, bastakorlar bilan tunu kunni yillab yaratishgan. Ya, albatta, tunu kunni bedor o'tkazib, yaratib, so'zlarini ustida, musiqasini ustida ijro qilishgan. U kompozitorlarimiz ham shu Botir Zokirovni ovoziga mos qilib kuylarni yozishgan. Masalan, har bitta qo'shig'ida, so'zida ma'nosi, umuman insonni umuman boshqacha qilib qo'yadi eshitganda. O'sha qaysidir holatda bo'lganda o'sha holatdan chiqarishga yordam beradi. Masalan, Maftun bo'ldim qo'shiqlar, Rano, Gazli ko'kliklari degan qo'shiqlar, Arab tangolari. Bu musiqalar endi bu qo'shiqlar umuman o'lmaydigan asarlar, dunyo turguncha turadigan asarlar bular hammasi. Albatta, bu men yana bitta narsa aytmoqchi edim. Botir Zokirov nomidagi konkurs bo'ladigan bo'ldi. Men shu paytda men Kazanga ketishim kerak edi konkursga, Klinka nomidagi xalqaro konkursga. Shu ketishdan oldin dokumentlarimni, hujjatlarimni topshiray dedim-da, topshirdim. Bu konkursning rahbari shu Botir Zokirovimizni ustozi, eng kichkina ukalari Roshan Zokirov boshchilik qildilar. Hujjatlarimni topshirdim. Keyin shu konkursga kel deb yozishdi qatnashishga. Birinchi turda faqat qatnashishim mumkin, ikkinchi turda men ulgurmayman, chunki men ketishim kerak edi. Men aytdim, mayli birinchi turda bo'lsa ham topshiray dedim. Birinchi turda aytdim-da, birinchi turdan o'tdim, ketdim. Ko'pchilik aytadi, bu estrada xonandasi, estradani konkursi deyishi mumkin, lekin konkursni nomi shunaqa edi, vokalistlar konkursi. U yerda opera xonandalari ham ishtirok etsa bo'lardi. Biz o'zimizni tengdoshlarimiz, o'zimizdan kattalar ham qatnashdi konkursda. Keyin ketdim men Kazanga. Konkurs qaysidir holatga nima qilib qoldirilishdi, konkurs qoldirilgan. Keyin xursand bo'ldim, kelsam o'sha ikkinchi turda ashulalarini tanlab olgan hamma o'ziga
menga shu bitta qo'shiq qoldi, shuni ijro etasan deydi. Ismingni topmay qolman degan ashula. Shun bilan biron ashula ijro etish kerak edi. Men Bachelli'ni ashulasini tanladim, Cantadella tayyor ashulasini. Keyin chiqdim. Ustoz san'atga Farz Zokirov, Nasib Abdullayev, Kumush Razoqov, Kozim Qayumovlar, Mansur Tashmatovlar o'tirishibdi. O'shandan ham kech qoldim, chunki biz davlat tadbirida edik. Keyin bir nima qilib yetib keldim. Shu ertalab chiqib ketganman rejissorga, keyin kostyum to'p berish qatdan, shu kostyumni kiy deyishdi, galstukga to'xtimdi. Tezda chiqdim, syomka bo'layotgan. Shu bir nima qilib aytib oldim. Juda charchagandim lekin. Ikkita asarda ham aytdim, lekin juda yaxshi qabul qilishdi. Keyin chiqib ketdim ko'chaga, javoblarni kutyapmiz. Endi bitta narsasi bor, chet ellik konkursdan ko'ra o'zimizdek konkursga qatnashishni qo'rqaman nimagadir. Sabab? Endi chet ellik to'g'ri hayajon kuchli bo'ladi. Bilmadim, bu yerda hamma o'zimiz odamlarmi, ko'zim oldi o'zimiz yaqinlar turadi. Chet ellik ular meni bilmaydi. Tanimaydi chet ellik bo'lgan. Bular hammasi biladi. Ha, mana bu joyda xato qilib qo'ysam-chi? Mana bu joyda bunaqa bo'lib qolsa-chi? Hamma bilgan odamlarimiz o'tiradi, qo'rqib o'tiraman. Yo'q, keyin hammani chaqirishdi. Shu birinchi o'rinni berishdi menga, birinchi o'rinni oldim. Shuni o'sha birinchi konkurs Botir Zokirovga ishtirok etganimdan keyin shu meni yoshligimda shu yaxshi ko'rganim shu Botir Zokirovni. Onam shu Botir Zokirovni ashullarini yaxshi ko'rganlari, menga shu ashullarni eshitgan deganlari o'shanda juda xursand bo'ldim. Birinchi Botir Zokirov konkursida shu birinchi o'rinni olganimni juda xursand bo'lganman o'shanda. Kelajakda maqsadlaringiz, orzularingiz haqida ham ozroq gaplashamiz. Har bir kasb egasining o'zining maqsadi bo'ladi, orzusi bo'ladi. Shu mening maqsadim, mana masalan konkurslarga borganimizda har bir turda o'zini rejasi bo'ladi. Qaysi turda aytishadi, o'zlaringni xohlagan ariyalaringni yoki qo'shiqlarni ijro etishlaring mumkin deyishadi. O'shandan mana shunday xursand bo'laman. O'zimiz o'zbek operasidan yoki o'zimizni kompozitorlar yaratgan biror dramasidan ijro etishga bitta imkoniyat beriladi-da. Shuni olib chiqib kuylaymiz-da. Juda yaxshi qabul qilishadi. Xuddi shunga o'xshab men aytmoqchimanki, o'zbek operasi, o'zbek kompozitorlar romanslari, mana shularni chet ellarda kuylash, umuman chet el sahnalarida o'zbeklar emas. O'sha italyanlarmi, fransuzlarmi, nemislarmi shu bizni tilimizda kuylashni xohlayman. Shu narsalarni olib chiqsak biz kuylasak-da shular so'raganlar ham bo'lgan, juda chiroyli asar ekan, shu notasini berdim. Biz notasini yuborganmiz ham, yoki biz borganmiz, ular ijro etganda notasini berdingiz. Xuddi mani niyatim shuki, boshqa davlatni opera xonandalari bizni o'zbek tilidagi asarlarni ijro etsa, o'sha yerda janglasa-da umr boqiy bo'lib qolsa, mana shu mani orzum. Orzu maqsadlaringizga yetib yuring. Bitta savolim shu o'rinda qolib ketmasin. Mana ovoz haqida gapirdik. Ovoz odatda qaysi paytda uyg'ongan bo'ladi? Mana ustozlarimizga aytganimizda, so'raganimizda ustozlarimizdan ovoz mana shu soatda uyg'onadi. Har doim uyqudan turdingmi, birdaniga qo'shiq kuylama deyishadi. Odatda sizning ovozingiz qaysi paytda uyg'onadi? Masalan, ovoz qaysi vaqtda uyg'onishini men bilmayman. To'g'risi, lekin masalan, soat 8 da men ertalab 8 da kuylashim kerak bo'lsa, men soat 5 larda turishim kerak. To'g'ri keladi. 3 soat, 4 soat oldin turishim kerak. Agar 11 da kuylashim kerak bo'lsa, 8 da. O'ziga ani 1 da kuylash kerak bo'lsa, 10 da 11 da turish kerak degani emas. Umuman aytmoqchiman, shu kuylashdan 3-4 soat oldin insonda organizm uyg'ongan bo'lishi kerak. Qandaydir jismoniy kuchga to'lgan bo'lishi kerak. Ba'zi uyqudan turgandan keyin inson ba'zi jismoniy jihatdan ozgina baribir bo'shroq bo'lib yo'lanadi-da. O'ziga kelib olib, hamma shu narsalarni miyasiga jamlab, o'ziga kelib olgandan keyin ovoz sozlaydi. Yaxshi musiqalarni eshitadi-da, keyin o'ziga kelgandan keyin bemalol kuylashi mumkin. Ovoz bilan sport o'rtasida bog'liqlik bormi? Albatta. Qaysi sport turlari bilan shug'ullanasiz? Umuman sport bu har bitta sohaga, har bitta insonga kerak. Sport bu insonning umrini uzaytiradi, sport bu inson uchun foyda bo'lsa foyda, zarar yo'q. Men o'zim yoshligimdan karatega qatnaganman. Professional karate bilan shug'ullanganman. Ustozimiz Qo'qonda Mo'min aka bo'lardilar. Hozir ham dars beradilar shu karate bo'yicha. Ulardan adashmasam 4 yilcha shug'ullanganman. Sport bilan, karate bilan. Undan keyin baribir sport bilan shug'ullanganimdan keyin tashlab qo'yishim kerak emas edi. Uni hozirgacha shug'ullanib turaman. Endi hozir uy sharoitida baribir qiyin. Endi teatrimizda masalan biz aktyorlik mahorati darslari va u yerda ham sport bilan bog'liq mashqlar qilamiz. Umuman sport
operaga emas, umuman san'atga. Qo'shiqchilik san'atiga ayniqsa juda ham foydasi bo'ldi, ayniqsa suzishni. Suzish bu nafaslarni ochadi. Ko'krak qafaslarini kengaytiradi. Ko'krak qafaslari qancha kengaysa, nafas olish qancha katta bo'lsa, shuncha nafas chiqarish ham tepa notalarda ham ancha ushlab turish mumkin. Bu qo'shiqchiga juda foydali. Maroqli suhbat uchun katta rahmat aytamiz. Sizdan endi jonli ijroda qo'shiq eshitamiz. Albatta. Dunyoga mashhur bo'lgan Andrey Bachelinning repertuarini ijro etib beraman. Questa mia canzone inno dell'amore te la canto adesso tutto il mio dolore così forte così grande che mi trafigge il cuore ma l'impio del mattino tranca più del mulino io è nato il mio destino senza te questa nostalgia affresca di collina io piango che pazzia fu andar se vuoi poi via Rahmat. Aşıklık işi yaman iken ki aşık kabela ican iken ki aşıklık işi yaman iken ki aşık kabela ican iken ki işkanda bulup küngül gekirgen aç küngünde tola kugan iken ki işkanda bulup küngül gekirgen aç küngünde tola kugan iken ki Hazır bir yan, reşk ateşi bir taman iken ki İşlerde azabı hazır bir yan, reşk ateşi bir taman iken ki Evvelde cehan közünge gülşen, ahırda veli kazan iken ki Evvelde cehan közünge gülşen, ahırda veli kazan iken ki Aşıklar işi yaman iken aşk kabalayı
Rahmat. Aziz teletomoshabinlar, navbatdagi mehmonimizni tanishtirib o'tamiz. O'zbekiston davlat filarmoniyasi Lazga ashula va raqs ansambli xonandasi Dilmurod Otajonov. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Xush bo'ling. Hozir mana shu qo'shiqni eshitib, to'g'risini aytsam, raqsga tushkim kelib ketdi. Raqsga tushish kerak edi. Studiyadaligimni his qildim keyin. Agar bular bilmadim, raqsga tushganda qo'shilib raqsga tushib ketishi mumkin edi. Hali oldinda sho'x-sho'x qo'shiqlarimiz bor. A, demak yana tarona bor. Bor, bor. Dilmurod aka, mana bizni teletomoshabinlarimiz ko'rib borishyapti. Ertalab tongi mashqlaringiz yoki qandaydir odatlaringiz? Odatlaringiz. Oilaviy bir mashg'ulotlaringiz bormi? Bor albatta. Endi ertalab turgandan keyin birinchi qiladigan ishim shukrona. Shukr qilaman. Undan keyin badan tarbiya qilamiz. Iloji bo'lsa farzandlarimiz bilan, oilamiz bilan badan tarbiya qilishga harakat qilamiz. Undan keyin oila davrasida o'tirib, nonushta qilib, bir xil paytlar nafas mashqlarini qilaman. Agar vaqtim yetarli bo'lsa, azgina toza havoda sayr qilaman. Mana hozir doira va akordeon sozlari turibdi. Siz bilan jo'r bo'lib turibdi. Endi bularni Xorazm musiqalariga qanday bir bog'liqligi bor? Yana qo'shnay sozini, akordeon sozlarini qanday bir sehri bor? Albatta, bilasizmi, doim o'sha Xorazm musiqasi chalinganda akordeonni ko'raman. Sabab nimada? Akordeon har doim Xorazm musiqasida birga. Bilasizmi, bizi Xorazmda ustozlar birinchi dutor, tambur chalib ijro qilishgan qo'shiqlarini-da keyin Komiljon Otaniyozov ustozimiz torni olib kirganlar. Xorazm san'atiga-da torni ommalashtirganlar xalqda. Undan keyin yoniga akordeon sozini qo'shganlar. Oldin garmonda chalib aytishganda bizda xalpachilik yo'nalishi bor bilsanglar. Xalpachilik yo'nalishida garmon chalib aytishgan. Undan keyin sekin-sekin shakllanib akordeon sozini kiritganlarda endi doira oldindan bo'lgan. Eng birinchi usul turadi-da. Hozir mana bu yerda aytib o'tishim kerak, Mansur akamiz, Qayrat akamiz mana yonimda hozir bugun qo'shqanot bo'lib turibdilar. Ular o'z sohasini juda ham mukammal egallagan ustalari. Xorazm san'atida akordeon sozini o'zini alohida kolorit deydi bizda, endi kolorit joziba beradi. Uyqashadi shu Xorazm yo'nalishidagi kuylar bilan. Bular bir-biri bilan jipslashadi. Uni bizni xalqning quloqiga singib bo'lganda, siz tasavvur qila olmaysiz Xorazm san'atini. Qayroqlarni ko'rishimiz mumkin, qo'shnayni ko'rishimiz mumkin. Dilmurod aka, mana qo'lingizdagi tor cholg'u asbobi juda ham uzoq tarixga ega va o'zbek cholg'u sozlarining ichida juda ham o'zining o'rni bor, to'g'rimi? Bu cholg'u sozini ilk bor qo'lingizga ushlagan paytingizni eslay olasizmi? İlk bor ushlab o'sha chalgan hayajonlaringizni eslay olasizmi? Albatta, eslolaman. Bog'chada paytim. Bog'chada paytingiz? Hazillashyapsiz menimcha. Yo'q, yo'q, bog'chada paytimizda bizni musiqa zalimizda fortepiano, qashqar rubobi, doira cholg'ulari bo'lardi. O'shalarni borib, biz qiziqib, men o'zim juda qiziqqanmanda borib ustoz o'rgating shu musiqa ustozimizga menga shuni o'rgating deb doirani ham chalardim, o'sha rubobni ham chalishga harakat qilardim, o'sha shu bilmasam ham shu chalishga harakat qilardim, o'sha fortepiano cholg'usini ham chalishga harakat qilardim. Bir ilk shu o'sha hayajon o'sha bog'chada paytimdan boshlangan. Bog'chada paytingiz hayajonlanib, demak bu cholg'uni chalishga harakat qilgansiz. Albatta. Ustozlaringizni ham eslab o'ting, marhamat. Avvalo birinchi ustozim meni ota-onam. Birinchi ustozim. Musiqachilar oilasida dunyoga kelmagan bo'lsam ham musiqadan xabarlari bor insonlar. Va bog'chada paytimda musiqa ustozimiz bo'lardilar. Yusuf boy aka degan, Maryam opa degan ustozlarimiz, o'shalar menga ashula aytqizardi tadbirlarda. Men qiziqib birinchi ustozlarim mana shular. Tadbirlarda qo'shiqlar kuylardik. Yakkaxon chiqib kuylagan paytlarim bo'lgan, keyin o'sha cholg'ulan chalishga harakat qilardim. Endi maktabda, umumiy o'rta maktabda 3 sinf paytimizda musiqa maktabidan o'qituvchilar kelishgan. Biz shunaqa yo'nalishda cholg'ular bo'yicha, ashullar yo'nalishlari bo'yicha taklif qilgani keldik. Qiziquvchi o'quvchilar bo'lsa
bizga murojaat qilishlar mumkin deb biz yozib, o'sha ota-onalar bilan borasizlar deb tushuntirganda, o'shanda kim qiziqadi, qiziquvchilar bormi deb sinfga kirib kelishganida men qo'rqib o'tirganman-da, nima qilishar ekan bo'ladi. Keyin endi qiziqqanlar ko'pchilik qo'lini ko'targanda, men tushirib o'tirganman, qo'lim ko'tarmaganman-da. Keyin o'sha 4-sinfgacha bitta o'qituvchida o'qiysiz-ku. Maryam opa Alloh bergan va ustozimiz bo'lganlar, Xudo rahmatli. Hammanglar qo'lingizni tushiringlar degan bolalarga. Dilmurod o'rningdan tur deb meni turg'izganlardi. O'rningdan tursam, mana shu bolani yozing, mana shu boladan chiqadi degan. Bu juda ham qiziqadi, chunki partalarni uraveradi, uraveradi doira qilib shu mana shu bolani yozinglar deb meni yozib berib yuborganlar o'sha o'qituvchilarni nimasiga, muzikaning, muzika maktabining o'qituvchilariga. Keyin men uyga borib bu jarayonni aytganman ota-onamga. Keyin bizim otam, dadam qo'limdan yetaklab olib borganlar. Musiqa maktabida 1-sinfga borgan paytim, o'rta maxsus maktabida 3-sinf edim. Ro'zmetov Odilbek aka degan ustozni o'qiganman Qashqar bob cholg'usi bo'yicha. U yerda bir qancha ustozlarimiz bo'lgan, Baxtiyor aka, Mangishov, Isboy akalar, To'roy akalar ansamblda ijro qilganmiz. U yerda 5 yil o'qiganimdan keyin o'qishni Toshkentda Hamza nomli musiqa kollejida davom qildirganman. U yerda Olimjon Akbarov degan ustozni tahsil olganman. Prima rubob cholg'usi bo'yicha. Yana bir qancha ustozlarimiz bo'lgan. Undan keyin O'zbekiston Davlat konservatoriyasida Asqar aka, Dada Muhammedov dotsent ustoz bizni o'qitganlar shu prima rubob cholg'usi bo'yicha. Juda ham ko'p ustozlarimiz bo'lgan. Undan tashqari vokal ustozlarimiz Xiroj aka Vaqoyev. Juda ham o'qiganman, tahsil olganman. Shakvet aka Matyaqubovlardan o'rganganmiz. Endi asosiy ustozim mana O'zbekiston xalq artisti Og'abek Sobirov mana ustozim. Shu kishiga ko'proq havas qilganman yoshligimdan. Shuni aytagan o'shaganmiz. Ustozlarimiz juda ko'p, asosiylarini aytib o'tdim. Hozirda O'zbekiston Davlat filarmoniyasida faoliyat olib boryapsiz. Ha, O'zbekiston Davlat filarmoniyasi Lazgi ashula va raqs ansamblida. Nima yangiliklar ansamblda? Mana yaqinda karantindan keyin birinchi marta biz Lazgi ashula va raqs ansambli bilan Turkiston san'at saroyida hisobot konsertimizni berdik. Endi bu birinchisi bo'ldi, yangilik bo'lgani tomoshabinlar bilan bo'ldi-da birinchisi. Hozir ham o'sha ish jarayonida ijoddamiz, xudo xolasa yana oldimizda ko'p-ko'p rejalarimiz bor. Stadionlarda konsert berish, viloyatlarda konsert gastrollar uyushtirish rejalarimiz bor. O'zingiz ijod etgan, o'zingiz yaratgan kuylar ham bormi? Qo'shiqlar? Hozir birinchi boshlagan kuyim, qo'shig'im Erkin Vohidov so'zi bilan o'zim kuy bastalaganman, o'zim ijodimdan edi. Endi albatta ijodkor bo'lgandan keyin ijodlarimiz bor. Ancha-muncha. Shu qo'shiqingizni yaratilish tarixini aytib o'tsangiz. Erkin aka Vohidovni xotirasiga bag'ishlangan kecha bo'ladigan bo'ldi. Bizani O'zbekiston Davlat filarmoniyasi xonandalari o'sha gala konsert bo'ladigan bo'ldi. Shunda bizga aytishdiki, yangilik qo'shiq kerak. Ijodlaringizdan bo'lsa, Erkin aka Vohidovning she'rlaridan qo'shiqlaringiz bo'lsa, eshitib ko'ramiz. Bizga ma'qul kelsa, o'sha konsertda bir nomir bitta-bitta chiqish qilasizlar deb ansambllarga e'lon bo'ldi. Ko'pchilik ijro qilgan she'rlaridan o'zim bir narsa yaratgim keldi shu ustozning she'rlaridan deb kitoblaridan shu she'rni olib o'zim kuy bastalab endi ustozlarga havas qilib keyin akalar bilan birga o'tirib ko'rib eshittirganman. Shu jonli eshittirib keyin ularga ma'qul bo'lgan shu keyin o'sha konsertda ishtirok qilganmiz xotira kechasida. Shunaqa yaralgan bu qo'shiq. Xorazm musiqasi boshqa viloyat musiqasidan juda ham tubdan farq qiladi. Ohangdorligi, raqs bobligi bilan oddiy inson o'tirib bu qo'shiqlarni eshita olmaydi, yugurib o'ynashga tushadi. Siri nimada buni siri? Jozibadorligida. Jozibadorligi. Jozibadorligi ohangida. Dilmurod aka, mana demak qo'lingizdagi tor juda ham naqshlar o'zgacha. Tarixi bormi bu? Albatta tarixi bor. Bu tor men uchun juda ham aziz. Mani joni dilim desam ham bo'ladi bu torni. Chunki bu tor xudo rahmatlik O'zbekiston, Turkmaniston, Qoraqalpog'iston xalq artisti ustozimiz Ortiq Otajonov torlari bo'lgan. Shu tor hozir qo'llar tekkan tor, o'zlari foydalanganlar. Bir joyga borib, shu torda qo'shiqlar aytganlarda bir shinavanda akalarimiz
bu tarını ulan razı kılıp o gelirler. Ben bir yerin şu tarzına istedik. Ben de üyümde tursun dedi. Ki şu neçen yıl aradan ötüp şu insanın üyüge biz yakışık günü de hizmet kılışı var gelmemiz. Şimdi koşula icra kılıp vergemize şu insanı okşayıp yürüyün size. Ben şu tarını artık ekeden ben o gelmez sizce soğuk akımak için ben siz şu insanı okşayıp yürüyün deyip ben şu tarını soğuk akı geldi o kişi. Judayam qadrli sovg'ani sizga sovg'a qilaman. Ha, shunaqa bo'lgan. Adilmurod aka, qanday tanlovlarda ishtirok etgansiz? Talabalik davrimda xalq cholg'ulari yo'nalishi bo'yicha prima cholg'usi bo'yicha 2 marta tanlovda g'olib bo'lganman. Keyin konservatoriyada o'qib yurgan paytimda yagona san muqaddas vatan ko'rik tanlovi joriy qilingan edi. O'zbekiston davlat konservatoriyasini bitirib, Toshkent davlat iqtisodiyot universitetida madaniyat saroyida badiiy rahbar bo'lib ishlaganmandi. O'sha davrda yagona san muqaddas vatan ko'rik tanlovi joriy qilindi respublika bo'yicha. O'sha konkursda yangi qo'shiq bilan chiqib, birinchi o'rin sohibi bo'lganman. 2010-yilda ham shu konkurs yana takroriy qatnashib, unda ham birinchi o'rin sohibi bo'lganman. Kamoljon Otaniyozov marhum ustozimizni 100 yilligiga bag'ishlangan konkursda ham sovrindor bo'lganman. Shu ko'rik tanlovda qatnashganman. Rahmat, maroqli suhbat uchun tashakkur bildiramiz sizga. Mana azizlar, dasturimiz o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Bizni kuzatib, bizga hamrohlik qilganingiz uchun o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Yana bir bor eslatib o'tamiz. Hozirgi mehmonimiz O'zbekiston Davlat Filarmoniyasi Lazgi Ashlo va raqs ansambli xonandasi Dilmurod Otajonov bo'ldilar. Dasturimizni sho'x tarona bilan yakunlaymiz. Dilmurod Otajonovdan sho'x taronani tinglab qolamiz. Xayr azizlar. Salomat bo'ling. Kılma intizar men muhtala buldum nitey men muhtala buldum nitey Müsala kılma intizar men muhtala buldum nitey men muhtala buldum nitey Yadıma tüşse gül yüzü karanlığı buldu kündüzü Yadıma tüşse gül yüzü karanlığı buldu kündüzü Çarlar hayalim yıldızı Ben muhtala buldum nitey Ben muhtala buldum nitey Çarlar hayalim yıldızı Ben muhtala buldum sana Ben muhtala buldum nitey Men muhtala buldum sana Men muhtala buldum sana Gel gün ömrüm bol minada Men muhtala buldum nitey Men muhtala buldum nitey Bir zırf ayıp bağını Şekerle bını bağını Şekerle bını bağlını Enle aşkını halını Ben muhtala buldum yeteği Ben muhtala buldum yeteği Enle aşkını halını Ben muhtala buldum sana Ben muhtala buldum sana Başıma düştü hecri yar Ağlam gözüme buldu tar Başıma düştü hecri yar Ağlam gözüme Buldum nitey, ben muhtala buldum nitey. Bu sal akılma intizar, ben muhtala buldum nitey. Ben muhtala buldum nitey. Ben muhtala buldum nitey.
buldum sana, ben mutlaka buldum yeter.